Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlüğü haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşılayız. Ben Abdullah Yılgın. Programımızda vatanımız Şarık Türkistan ve dünyadaki gün tertipte bulunan haberlerine huzurunla sunuş getirmiş. Kıymetli dostlar, ekranımız bolsun. Xitayning Uyghurlarning chiroyini farqlandirish iqtidoriga ega kamerasi aniqlandi. Dahua şirketi yasab çıkan Xitayning Uyghur ve başka milletlerinin yüzünü tunuş iqtidoriga ega kamerasi aniqlangan bo'lib, uni sodiga ishiltishdan başka mulozimatlarga ishiltishi mumkin ekan. Amerika Avazı'nın bugünkü haberde bildirilmişçe, dünya boyunca aldın kadar durduğun sırlıq közütüş organının eğitişçe, Xitayning tört türlük dahua közütüş kamerasının torbekitideki sırlıq tahlillerde, Xitayning dahua şirketi işlep çıkarğan mezgür kamera irik ve teri rengini periklendiriş iktidarıya ege bulup, Uyghur ve Tibetlerinin çırayını periklendiriş iktidarı barlığı görüstülgen. Dahua şirketi mi bunu itiraf kılgan? Dahua şirketi gerçi o torbet mezmununun vakti ötkenlikini oturgu koygan bolsa mı, ama kameranı Suudi işlerden başka mulazimet bilen temelli gellikini red kılmagan. 17. Oktyabr Dahua internet kilişim sinbazeri IPVM'a torbektedeki mezmunlarının çillikini itiraf kılgan bolsa mı, ama onun vakti ötkenlikini oturgu koygan. Bildirilişçe Dahua'nın toluk ismi Jiajiang Dahua Teknik Çeklik Şirketi bulup, Xitayning Hangzhou'ga jaylashgan sırlıq közütüş üskünesi ve mulazimet bilen temelliguchi şirketlerinin biri ekan. Onun bazardaki ülüşi 2015 yılı dünya boyunca ikinci orunda turgan. Ma'lum bo'lishicha 2018 yılı Dahua şirketi Sharq Turkiston saqchilarining kuruluş ve meşgulatını nazarat qilish sistemisi qatarlıq türlerde 1 milyard dollarga yakın payda algan. 2019 yılı Oktyabrda Amerika hükümeti Dahua şirketiga Sharq Turkistondagi kişilik huquqni dafsanda qilish qilmish sababliq jazo yurgizgan. Dahua ve başka bir qancha Xitay o'rinlari Xitayning Sharq Turkiston xalqini bostirish, keng ko'lamda xohlagancha tutib turish ve kişilik huquq dafsandachiligiga chetilganligi sababliq jazolangan edi. Alme şirketi Xitayning ichki saqlag'ich o'zugini ishiltishni to'xtatdi. Alme şirketi Xitayning Changjiang ichki saqlag'ich o'zugini ishiltish planini vaqtincha to'xtatdi. Amerika Avazı Radyosu'nun 17. Oktyabrdaki haberde bildirilmişçe, Amerika Pantexniki magnati Alma Xitay igiligideki ichki saqlag'ich o'zugini ishiltish planini vaqtincha to'xtatgan. Amerika hükümeti yakında Xitayning mazkur şirketining cheklimiga uchrash masalasini alohida tilga olgan. Xitayga keng ko'lamda tadbir qo'llanib, Xitayga qaratilgan texniki eksportini kontrol qilishni kuchaytirgan. Yaponiya iqtisod xabarlarining 17 oktyabrdagi xabarida bildirilishicha, Alma shirkati vaqtincha Xitayning Changjiang shirkati ishlab chiqargan ichki saqlag'ichi o'zakni ishiltishni o'ylashmagan. Alma shirkati bu masala haqida hozircha hech qanday baho bermagan. Changjiang ichki saqlash texnik cheklik shirkati 2016 yili 7 oyda qurilgan bo'lib, Binapshi Nur guruhi Xitay Universal Tokyo sanoati mablag' fondi va boshqa organlar birlashib mablag' solgan. Mazkur şirket növbette dünya boyunca 6. orundaki xendi çakmaq saqlag'ich işlep çıkarıcı ekan. Biden hükümeti 7. oktyabr keng dairelik eksportni kontrol qilish tedbirini e'lon qilib, Xitayni dünyanın her qandaq yerida Amerika uskunalari orqali yasalgan yerim o'tkizgich o'zak bilan ta'minlashni cheklagan edi. Shundaqla bu tedbir Washingtonning Xitayni texniki ve harbiy ishlarini taraqqiy qildirish jihatidan cheklashni zo'r darajada kengaytganligidan darak beradiganligi bildirilgan edi. Angliya saqchilari Manchesterdagi Xitay konsulxonasi xodimlarini tekshirishga boshladi. Angliya saqchilari Hong Konglik namoyishchilarni konsulxonaga so'rab akirib urgan Xitayning Manchesterda turishli Xitay konsulxonasi xodimlarini tekshirishga boshladi. Amerika Avazining 17 oktyabrdagi xabarida bildirilishicha, Angliya saqchilari Xitay Kommunist partiyasining 20 qatimlik mamlakatlik qurultiyi va Xi Jinpingga qarshi namoyish qilgan Hong Kong fuqarosining Manchesterda turishli Xitay konsulxonasi xizmatchilari tomonidan urilganligiga qarata jiddiy tekshirishni boshlagan. Reuters agentligining xabar qilishicha, Manchester saqchi idorasi bayonotchisi bu haqda bayonot e'lon qilib, naq maydondagi xodimlarning darhol bu ahvolni pasaytirish uchun harakat qilganligini, to'liq sin va rasmga erishish uchun texmo ilgirligan holda tekshirish kerakligini bildirgan. Bu haqdagi sinda ko'rsatilishicha, qarqalpoq kiygan Hong Konglik namoyishchini Xitay konsulxonasi xodimlari konsulxona ichiga tortib akirgan va 5 nafar Xitay konsulxonasi xodimi uni yerga yiqitib, dastab urgan.
Көзәйнәк тақыған ва шарпычығы алған яңа бір Хытай әр намайышчының чечені тартқан. Нақ майдандағы Англия сақшылары ахыры консулхана дәрвасына кіріп намайышчыны құтылдырған. Намайыш нақ майданындағы бір қысым рәсім ва сырлардан ашқарылынышча консулханның кіріш ығызда Тәңірі Хытай коммунистерін халақ қылсын деп жазылған плакат Хытай консулхана хадимлары тарапыдан чықып өтілген. Başqa sırlarda aşkarlışça konsulxandan çıqqan qalpaqlıq və qoğdaş jiletkisi kiygan bir qancha ərinin bir neçə namayiş plakatlarını yirtib ötkənligi görüstilgan. Namayişçilər bilan kəskin tirkişiş jarayanida ular konsulxana işkinin içigə bir namayişçini söyrəb əkirib urğan. Bildirilishçe Angliya Aman Palatası Taşqı İşlar Komitetinin yeñidin saylanğan raisi Bürkut Parlament əzası Alikiya Kernes Twitterda uçur yollab Xitayning namoyishchilarni urush va so'z erkinligini cheklash qilmishini Angliya ko'chalariga elib chiqishga bo'lmaydi. Xitoy bosh elchisini hukumatga chaqirtish kerak. Agar konsulxona xodimlari namoyishchilarni urgan bo'lsa, ularni davlatdan quvlab chiqarish yoki ayiblash kerak degan. Xitayning uchquchilarni tarbiyalash uchun Angliya askarlarini qabul qilganligi oshkorlandi. Anadolu Agentliqining xabarida bildirilishicha, Angliya Davlat Mudofaa Ministerligining bir amaldorining aytishicha, Xitoy armiyasi uchquchilarni tarbiyalash uchun 30 dan ortiq Angliya harbiy uchquchisi qabul qilgan. New York vaqti gazetasining xabariga qaraganda, Davlat Mudofaa Ministerligining ismini oshkorlashni xohlamagan bir yuqori darajalik amaldori bu vaqtda so'z qilib, ministerlikning bu qilmishining Angliyaning davlat bexatarligiga tahdid elib kelishidan andisha qilayotganligini aytgan. Bu iltimasning Xitoy virusidan burun boshlanganligi, ammo yaqinqi oylarda harakatlantirgich kuchga erishganligi bayon qilingan xabarlarda Angliyaning navbatda buni cheklash uchun ittifoqdoshlari bilan hamkorlashib harakat qilayotganligi bildirildi. Bu yuqori darajalik amaldorning aytishicha taklif qilingan Angliya uchquchilari Xon jamoati havo armiyasining sobiq a'zolari va qurolli qismning boshqa a'zolari ekan. U so'zini davom qilib, yuqum mazgilda sayohat cheklamasi ko'payganligidan Xitoyning uchquchilarni jalb qilish tirishchanligining tiz sur'atda oshqanligiga ishorat qildi. Pensiyaga chiqqan uchquchilarning hech qaysidan josuslik, buzg'unchilik va boshqa jinoyatlarni o'z ichiga olgan hukumat maxfiyatligi qonuniga xiloflik qildi deb gumonlanmaganligini eskartgan amaldor Angliyaning pensiyaga chiqqan askarlarga bo'lgan kontrollikni kuchaytirishni qaror qilganligini bayon qildi. Va pensiyaga chiqqan uchquchilarni taklif qilib, Xitoy armiyasi xodimlarini tarbiyalashga tirishayotgan Xitoyning harakatlarini cheklash uchun muhim tadbirlarning elinganligini tilga oldi. Dokladda Xitoyning pensiyaga chiqqan uchquchilarga yiliga 270 ming dollar atrofida maosh beradiganligi, Beijingning xizmatchi qabul qilish jarayonini Janubiy Afrikadagi shaxsiy sinoq uchish maktabiga yotkiganligi bildirildi. Xitoy yollagan uchquchilarning hech qaysisining Angliya flotidagi eng ilg'or ko'rashchi aeroplan F-35 ni ishlatmaganligi to'g'risidagi uchurlarni o'z ichiga olgan xabarlarda ularning ba'zilarining Typhoon bo'rini, Harrier Air, Jaguar qatorliq ko'ni avlod urush aeroplanlarini ishlatganligi ta'kidlangan. Yaqinqi yillardan buyon London hukumatı Beijingning Hong Kongdagi demokratiyani qo'llaydigan faoliyatchilarni bostirishini ayiblaganligidan Angliya bilan Xitoyning munosabati nacharlashdi. 2020 yılı 7 ayda sabiq bosh vazir Boris Johnson hükümeti devlet bir xatirlikini közü tutup Xitay telegraf magnati Huawei'din üskünlerine seti verişini çekilgen idi. Hazırkı bosh vazir Liz Truss devletinin meydanını tihamu çiğnatıp Xitayını tehdit deb bekitidu deb qaralmaqta. Xitay rejimi halkılıq sallıq malumatlarını aşkarlamadı. Bugün e'lon qilinishi kerak bo'lgan Xitoyning xalqaro iqtisodiy sonliq ma'lumotlar Xitoydagi kommunist partiya qurultoyiga to'g'ri kelib qolganligi sababli e'lon qilinmadi. Mutaxassislarning qarashicha Xitoyda davom qilayotgan qurultoy va nochar sonliq ma'lumotlarning yuz berish ehtimolligi sababidan bu sonliq ma'lumotlar e'lon qilinmagan. Bloomberg to'rining bugungi xabarida bildirilishicha kommunist partiyasining 20 navbatlik mamlakatlik qurultoy elib berilayotgan Xitoyda Davlatlik statistika instituti bugun mo'ljallangan bir yurish sonliq ma'lumotlarining e'lon qilinishini kechiktirganligini e'lon qildi. Organning to'rbetidagi bayonotida kechiktirish qarorining sababi kirgizilmagan bo'lib, bu yil 2-chi faslda yiliga 0.14% oshgan Xitoy iqtisodining 3-chi faslda 3.14% oshganligi mo'ljallangan edi. Shundaqla bugun 9-chi oydagi sanoat ishlab chiqarish, parcha setish va muqim mablag' selish sonliq ma'lumotlari shundaqla Xitoydagi to'ralg'u bahosi qatorliqlar e'lon qilinadi.
Bloomberg'nin baş iqtisodshunosi Tom Orlik bu karardan keyin köpçilikinin nima uchun salliq ma'lumotning kechiktirilganligi to'g'risida paranglashganligini, ammo Xitoyning salliq ma'lumotni kechiktirish uchun nimishqa oxirgi minutgacha saqlaganligi to'g'risida paranglashishining texnik muhim ekanligini bayon qildi. Shuning bilan bir vaqtda partiya qurultayida bayonot e'lon qilgan Xitoy bosh ministri Li Keqiang Xitoy iqtisodining asliga kelayotganligini va taraqqiy qilayotganligini aytdi. Tojikiston prezidenti Putinni tanqidladi. Tojikiston prezidenti Imomali Rahman Rossiya prezidenti Vladimir Putindan O'rta-Osiyo davlatlariga sobiq Sovet ittifoqiga o'xshash muomila qilmasligini talab qildi. Turkiya Avaz radiosi xabarida bildirilishicha Qozog'istonning poytaxti Astonada o'tkazilgan O'rta-Osiyo Rossiya boshliqlar yig'inining yopiq bo'ligiga munosabatlik ijtimoiy tarqalibotgan suratlarga qaraganda Tojikiston prezidenti Rahman Rossiya prezidenti Putinga xitob qilgan. U so'zida Rossiya bilan bo'lgan munosabatlarning barobar emasligidan og'rinib, Rossiyaning o'zi ko'ngil biladigan yemaklik sohasida O'rta-Osiyo bilan bo'lgan savdosini taraqqiy qildirganligini, ammo sheriklarga bu jihatda barobar muomila qilmayotganligini o'tirg'i qo'ygan. Prezident Rahman Tojikiston xalqining sonining ko'p emasligini o'zlarining 100-200 million nufusga ega davlat emasligini tilga olib, ammo bizning o'z tariximiz, madaniyatimiz va xalqimiz bor. Hurmatlanishni xohlaymiz. Biz namrat davlat emasmiz. Yer osti boyliklari mo'l bir davlatmiz. Biz strategik sherikimiz bo'lgan Rossiyaning manfaatlariga izchil hurmat qilib keldik. Bizmo bizga hurmat bildirilishini va boshqa davlatlarga o'xshash barobar muomila qilinishini xohlaymiz. Nurg'un pul xajlashning hojati yo'q degan. Yig'inga sohibxonlik qilgan Qozog'iston prezidenti Qasim Jo'mart To'qayevning Tojikiston prezidentining so'zini kesib, so'zlarini oxirlashtirishni talab qilishidan keyin Imomali Rahman Putinga burilib, Vladimir Vladimirovich, sizdan O'rta-Osiyo davlatlariga sobiq Sovet ittifoqiga o'xshash siyosat yurgizilmasligini talab qilamiz. Har bir davlatning o'ziga xos masallari, urf-odati, an'analari bor. Uyg'un usulini tepib, har bir davlatga uningga tushadigan shaklda muomila qilish kerak, deb so'zlarini oxirlashtirgan. Hurmatli televizor ko'rishlar, shuna qilib bugungi xabarimiz mushada oxirlashdi. Atki xabarimizni ko'rishguncha sizlarni janobi Alloh tashkirimiz. Shuna qilib program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.